Assalomu alaykum barchaga. Ushbu kirib kelayotgan 2026-yil hammaga muborak bo'lsin. Butun kollektivga, butun sport olamini shu bayram bilan tabriklayman. Поздравляю всех с наступающим 2026 годом. Желаю огромных успехов, благополучия и достижения всех поставленных целей. Hammani kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Hammaga omad tilayman. Вы спортсмен Давлетобалской спортивной школы. Поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю вам успеха и только золотых медалей. С Новым годом, Дед Мороз! Ты подарки нам принес. Говорим тебе спасибо за игру и доброту. Kirib kelayotgan yangi yil hammaga muborak bo'lsin. 2026-yilda hammaga baxt, omad, sog'lik, salomatlik tilayman. Дорогие друзья, от всего сердца поздравляю вас с наступающим Новым годом. Пусть ваш нелегкий труд, воспитание здорового поколения нашей страны принесет вам удовольствие, благодарность и радость вашего труда. Пусть Новый год станет для вас счастливым, радостным и здоровым. Счастья вам! Davlatobod tuman sportchilari nomidan barchangizga kirib kelayotgan 2026-yil yangi yil bayrami bilan tabriklayman. 2026-yil barcha sportchilarga omad olib kelsin. Hammaga assalomu alaykum. Davlatobod tuman sport maktabi jamoasiga, qolaversa butun xalqimizga kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. 2025-yilda ushalmagan orzularimizga 2026-yil erishishimizni Alloh nasib etsin. Barchamizga yangi yil muborak bo'lsin. Наступающим Новым годом! Поздравляю всех, желаю удачи, только первых мест, уюта и тепла. Assalomu alaykum. Kirib kelayotgan yangi yil barchamizga omad, baxt va ulkan zafarlar olib kelsin. Assalomu alaykum hammaga. Barchani kirib kelayotgan 2026-yil yangi yil bilan tabriklayman. Hammaga baxt va omad tilab qolaman. Orzu yangi shom tilaklaring jahon dunyo bilsin deb omon kulib yangi yil dil to'rdan bir olam salom senga assalom. Все покрыто кружевами, елки, лавочки, дома, пляжи с нежными цветами, раскраса вся зима. Часы бегут быстрее, подгоняя время, вот открываются шире двери, пускать Новый год. Kelayotgan 2026-yil hammamizga baxt va omad, yuksak zafarlar, yuksak natijalar olib kelishini so'rab qolamiz. Hammangizga kirib kelayotgan 2026-yil muborak bo'lsin. Baxt va omad tilab qolamiz. Я поздравляю всех с наступающим Новым годом и желаю, чтобы все плохое, то, что было, осталось в этом году, и все самое лучшее и самое хорошее было в следующем году. Yangi yilingiz muborak bo'lsin.